qandli diabet va bepushtlik. Hozirgi kunda juda ham ko'pchilik bemorlarimizda qandli diabet va bepushtlik bilan kelishyapti. Hozir bu haqida gaplashib o'tamiz. Buni davosi bormi o'zi? Qani bo'lmasa, ketdik. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga soft men spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin olib boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qishiga yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft men spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft men spray prolongatorni O'zbekistonda istalgan dorixonalardan so'rashingiz mumkin. Assalomu alaykum, sizlar bilan sizning vrachingiz Kamina doktor Sabirov, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin sizlarga savol. Sizda qandli diabet bormi yoki sizning qarindoshlaringizda, tanishingizda bormi? Agar bo'lsa, ha deb yozib qoldiring. Agar yo'q bo'lsa, yo'q deb kommentariyaga yozib qoldiring. Endi boshlaydigan bo'lsak videoni do'stlar, qandli diabet o'zi bu nima? Jinsiy zaiflik bilan bir-biri bilan bog'liq joyi bormi? Birinchi navbatda qandli diabet nima? Mana shu savolga javob berib o'tamiz. Qandli diabet kasalligining o'zi ikkita turi bo'ladi. Ya'ni birinchi turi va ikkinchi turi bo'ladi. Saxna diabet первого типа, saxna diabet второго типа. Birinchi turi bu 20-25 yoshgacha uchraydi. Bular bolalarda bo'ladi. Bunda insulin zavisimi bo'ladi, ya'ni insulinga muhtoj bo'ladi birinchi turda. Hozir tushuntirib o'taman nimaga. Ikkinchi tur bo'ladigan bo'lsa, insulinga muhtoj bo'lmagan, bu yosh kattalarda uchraydi. Endi birinchi tur qanaqa qilib vujudga kelishi mumkin? Birinchi navbatda bu o'ta qattiq qo'rquvdan bo'lishi mumkin. Nasli moyillik natijasida, undan keyin virusli kasalliklar natijasida vujudga kelishi mumkin. Bunda bizada oshqozon osti bezi bor. Oshqozon osti bezi video rasmini qo'yamiz bu yerga. Oshqozon osti bezi betta hujayralarida insulin ishlab chiqariladi. Mana shu insulin ishlab chiqarilishi to'xtaydi. Batamom to'xtaydi. Shuni hisobiga ham insulinga muhtoj bo'ladi. Birinchi turdagi qandli diabet bemorlar. Bular insulin olishga muhtoj. Insulin olishi kerak bo'ladi egzogenni. Pastayanni insulinda yurishadi. Endi insulin o'zi nimaga kerak? Insulin qondagi qand miqdorini normada ushlab turadi. Bu bizani hujayramiz. Tasavvur qiling, bu hujayra. Hujayra rivojlanishi, o'sishi, yashashi uchun bunga ovqat kerak, to'g'rimi? Ovqat qon tomiri. Bu yerda qon tomiri o'tadi. Qon tomir orqali ovqat bunga kiradi. Ovqat kirishi bu asosan glyukoza deb oladigan bo'lsak, bu energiya. Energiya kirishini insulinimiz, mana shu insulin bo'lsa, insulin ta'minlab beradi. Buni o'zini kaliti bo'lish kerakda, ya'ni eshikni ochib kirgizib berish kerak. Kalit insulinda bo'ladi. Insulin boyagi energiyani, glyukozani ushlaydi qo'lidan-da, kalit bilan ochib ichkariga kirgizib yuboradi. Bo'ldi. Va shunda qonda qand miqdori normada ushlab turadi. İçkərədə bu glukoza hər xil nima reaksiyalar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Modda almashuv natijasida bu yerda energiya hosil qiladi. I bizada normada qonda qand miqdori normada bo'lib turadi. Agar qonda qand miqdori baland bo'lib ketsa, uje qandli diabet kasalligi vujudga keladi. Bizada boya aytib o'tdim, birinchi turda insulin ishlab chiqarish to'xtab qoladi qandli diabetda. Bizada kalit bo'lmaydi keyin. Kalitlarimiz buni ochib kirgiza olishmaydi. Tushundingizmi? Eshikni ochib, hujayra ichiga kirgiza olishmaydi glyukozani. Kalit bo'lmagandan keyin glyukoza qonda ko'payib ketadi. I bular shuning uchun ham egzogenni tashqaridan pastayanni insulin olish kerak, kalitni berib turish kerak. Bo'l. Endi bu birinchi tur edi. Birinchi turda ham albatta jinsiy zaiflik bo'lishi mumkin, ikkinchi turda ham. Hali bunga to'xtalamiz. Endi ikkinchi tur qandli diabetimiz bor. Ikkinchi tur qandli diabet kasalligi bu kattalarda uchraydi. Ortiqcha vazn, noto'g'ri ovqatlanish, bular hammasi kerak bo'lsa, sizni mana shu qandli diabet kasalligiga olib kelishi mumkin. Albatta nasliy moyillikni ham esdan chiqarmaslik kerak.
Agar ota-onangizda kalsiy diabet kasalligi bo'ladigan bo'lsa, sizga maslahatim, to'g'ri ovqatlaning, vaqtida uxlab turing, harakatda bo'ling. Shundagina siz kalsiy diabet kasalligiga uchramaysiz. Endi ota-onasi kalsiy diabet bo'ldi degani, siz ham kalsiy diabet bo'lasiz degani emas. Faqat moyillik bo'lishi mumkin. Agar ichib, chakib, qoron berib, semirib ketsangiz, vaqtida ovqatlanmay, palaparsiz ovqatlansangiz, sizda ham kalsiy diabet bo'lishi mumkin. Вот. Agar shunaqa holat bo'lib, kalsiy diabet bo'ladigan bo'lsa, buni mexanizmi qanday bo'ladi? Bunda insulin bo'ladi. Oshqozon osti bezi, betta hujayralarida insulin ishlab chiqariladi. Lekin buni kalit joyi buziladi. Tushundingizmi? Kalit joyi buziladi. Bu kaliti bor, to'g'ri kelmaydi, buzilgan bo'ladi. Bu boya aytib o'tganimdek, ortiqcha vazn, noto'g'ri hayot kechirish mana shulardan kelib chiqadi. Sezuvchanlik pasayib ketadi. Keyin nima bo'ladi? Oshqozon osti bezi mana bu kalitlarni, insulinlarni chiqazaveradi, chiqazaveradi. Bor kirgiz, qondagi qand miqdori ko'payib ketdi. Hozir bizada o'zgarishlar bo'lib ketadi organizmda. Normal ushlab turish kerak deydi. Keyin oshqozon osti bezi ham bu insulinlarni chiqazaveradi, chiqazaveradi. Yillar davomida nagruzkada yuridi. Agar siz shu paytda qandli diabetni ikkinchi turini davolamasangiz, dietada bo'lmasangiz, bu yillar davomida nagruzkada turgan insulin, oshqozon osti bezi u ham buzilishi mumkin. Tushundingizmi? Dorilar foyda bermay qolishi mumkin. Ya'ni kalit to'g'ri kelmagandan keyin u ishlab chiqaveradi. To'xtamay ishlaydi axir. To'xtamay ishlagandan keyin buziladi bir ko'rib. Keyin u ham insulin olishi mumkin. Вот. Ko'pchilik bemorlarimiz, masalan, qandli diabet ikkinchi tur bo'lishadi, ko'p yillar davomida tabletkada yurishadi, keyin majburiy insulinga o'tib ketishadi. Bunga sabab dietaga rioya qilmaslik, vaqtida dorisini ichmaslik. Shuning hisobiga mana shu siz nimani buzib qo'yasiz? Oshqozon osti bezini. Oshqozon osti bezini buzib qo'yasiz, insulin keyin u yerda chiqmay qoladi. Mana shunaqa gaplar do'stlar, qandli diabetni tushuntirib o'tdim. Endi buni asoratlari. Asoratlari birinchi navbatda agar qon tomirida qand miqdori baland bo'ladigan bo'lsa, qon tomirlari o'zida birinchi muammo bo'ladi. Mayda kapillarlarda bo'ladi. Ko'z, jinsiy a'zo organlari mana nimaga jinsiy diabet kelib chiqadi. Keyin buyraklar ketishi mumkin, nervlarda muammo bo'lishi mumkin. Buni asoratlari ulanib ketaveradi. Birinchi navbatda shu aytganimdek qon aylanish sistemasiga ta'sir qiladi. Bu devorni shikastlaydi. Qondagi qand miqdori baland bo'lishi. Shikastlagandan keyin qon aylanish buziladi. Qon aylanish buzildimi? Sizda jinsiy zaiflik marhamat deb kelib turadi. Eshigingiz taqillatib turadi jinsiy zaiflik. Men keldim. Sen yillar davomida o'zingga qaramading, semirib ketding, harakatsiz bo'lding. Chekding, ichding, yurding, mazza qilding. Endi mani kutib ol, mani mehmon qilasan endi deb taqillatib keladi eshigingizni. Majbur ochsangiz ham ochmasangiz ham buzib kiradi keyin eshikni. Sizda keyin jinsiy zaiflik yuzaga keladi. Nima bo'ladi? Jinsiy zaiflik qanday bog'liq? Qon aylanishi bilan, buzilgani bilan bog'liq bo'ladi. Testosteron tushib ketishi albatta jinsiy zaiflikka olib keladi. Siz tez-tez yallig'lanish kasalliklariga uchrab qolasiz. Immunitet tushgandan keyin yallig'lanish kasalliklari paydo bo'ladi. Prostatada muammolar bo'ladi. Moyakda muammolar bo'ladi. Jinsiy holatni o'zida qon aylanish buzilishi mumkin. Вот. Mana nima bilan bog'liqligini ko'rib oldingiz. Qandli diabet va jinsiy zaiflik. Bemor bitta primer aytib o'taman. Bemorimiz keldi. Yoshlari adashmasam 63mi? 63 edi ha. 63 edi. Ko'rdik, qarasak qandli diabet bor. Biz qondagi qand miqdorini ko'rdik, buyraklarni, jigarlarni sostoyaniyasini ko'rdik, gormonlarni ko'rdik, UZI, CD, qon aylanish sistemasini ham ko'rdik. Bemorimizda qarasak, yaxshilab so'rasak, dietada bo'lmasa ekanlar, dieta qilmasa ekanlar, lekin dorisini ichib turar ekanlar. Dori ichgan bilan dieta qilmasangiz bir tin. Qondagi qand miqdori ichdik 12.5 da turibdi. 12.5. Bu yaxshi emas. Qondagi qand miqdori 12.5, testosteron tushib ketgan, 1.5 yil bo'ldi, turmaydi holati. Jinsiy holat turmaydi, aloqa yo'q, 1.5 yil bo'ldi. Qondagi qand miqdori baland, testosteron past, qon aylanishda muammolar, yallig'lanish kasalliklari, buyrakda ham muammolar, o'sha buket bo'lib ketgan bemorimiz. Bemorimizning birinchi navbatda qilinadigan ishi bu qondagi qand miqdorini to'g'rilash.
Buni to'g'riladik. Qon aylanishini yaxshiladik. Testosteronni ko'tardik. Albatta testosteron berishda mana shuni aytib o'tishim kerak do'stlar, testosteronni hamma ham olavermaydi. Buni ko'rsatmalari bor. Agar yoshingiz katta bo'ladigan bo'lsa, testosteron pasaygan bo'lsa, bo'ldi. Men testosteron olar ekanman deb ko'pchilik vrachga borib testosteron yozdiradi yoki ko'pchilik vrachlar ham yozib berishadi. Buni maslahat bermayman. Shoshilmang testosteron olishga. Birinchi navbatda buni pokazaniyalari bor. Testosteronni qondagi testosteronni biz общий testosteronni, свободный testosteronni ko'rishimiz kerak bo'ladi. Agar testosteron свободный ham, testosteron общий ham pasaygan bo'lsa, bunga e'tibor berish kerak. Keyin estradiolni ham ko'rib ko'rish kerak. Agar ortiqcha vazn bo'ladigan bo'lsa, bizning testosteronimiz estradiolga o'tayotgan bo'ladi. Aromatizatsiya bo'lib. Bularga ham e'tibor berish kerak. Keyin prostata bezini holatini ko'rishimiz kerak. Prostata bezi kattalanib turib, bizda nima bor? PSA analizi bor. PSA analizimiz ham baland bo'lib ketsa, biz testosteron bera olmaymiz. Shu holatlarga qarab turib, keyin testosteron olishni maslahat beraman. Biz testosteronni to'g'riladik, yallig'lanishlarni yo'qotdik. Buyrakni to'g'riladik. Endi asta-sekin bemorimizda utrenniy ereksiya, utrenniy ereksiya misdan chiqib ketdi aytishim. Utrenniy ereksiya ertalabki ereksiyam yo'qolgan bemorimizda o'sha u yaxshilanib boshladi mana shular. Asta-sekin etap-metap yaxshilanadi. Agar to'g'ri hayot kechirsangiz, ortiqcha vazn bo'lmasa, qandli diabet bilan ham siz hech qanday jinsiy zaifliksiz yashay olasiz. Agar do'stlar, mana shu jinsiy zaiflik bo'yicha yoki boshqa narsa bo'yicha savolingiz bo'lsa, kommentariyaga qoldirishingiz mumkin yoki bo'lmasa, meni Telegramimga yozishingiz mumkin. Telegramim mana shu video tagida opisaniyada turibdi. Kommentariyaga ham qo'yamiz. Onlayn konsultatsiyamiz ham bor. Adminimga yozasiz, onlayn konsultatsiya kerak bo'lsa. Do'stlar, qandli diabet va jinsiy zaiflikni bir-biri bilan bog'lab berdim, tushuntirdim. Albatta, mana shuning asorati hisoblanadi. Jinsiy zaiflik qandli diabetning asorati hisoblanadi. Birinchi navbatda siz jinsiy zaiflik nima emas, qandli diabet kasalligingizni to'g'rilab oling. Jinsiy zaiflik ham to'g'rilanadi. Agar sizda shunday muammo bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Men o'zim Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm klinikasida ishlayman. Pastda nomerlarni ham qoldiramiz klinikamizni. Hammangizga katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Doimo salomat bo'ling.